Assalomu alaykum, do'stlar. Міне, жаз келді, баһар келді. Шлангілерден пайдалану. Переход. Міне, мына шлангімізге болады, мінекей. Мінекей. Мына шлангі 10 жылдан бері пайдаланып отырмын өзім үйіме. Егер біздерден алсаңыз, 1 жыл гарантия береміз. Міне, қыста да, жазда да қалың. Мына гелі бар ғой, гелі серойында жақсы состав неден істелінген да, серой. Қыста да қатпайды, жазда құяшта hem жатырыпты, үйде 10 жылдан бері пайдаланып отырмыз. Кейін мына переходлар, кейін мынаны мына 12-лік мынандай шлангіге жалғап, міне, мына размер, hamma размер бар. Так, 12-лікке бар. Мынау адаптерға қатады, мияғын шлангіге жалғасаңыз болады. Мынау бар үлкен шлангіге. Кейін мынау адаптер. Так, 15-лікке, 20-лыққа болады переход. Яғни егер қолайсыз жерде қалып кеткен болса, былай қозғалады, міне. Міне. Угол қылуыңызға болады. Міне, краник бар, пластмасса. Мынау 14-лік шлангіге, 12-лік шлангі переход. Міне, осы шлангіні заказ қылсаңыз, таксиден беріп жібереміз. Егер рулонымен алсаңыз, шланг 15-лік, 20-лық, 25-лік размерде шлангілер бар. Рулонымен 15-лігі 50 метр, 20-лығы 40 метр, 25-лігі 30 метр рулонда. Рулонымен алсаңыз, сізге ұнамай қалса, пұлыңызды қайтып береміз. Заказ бере беріңіз. Сеткілеріміз ham келді, мінекей. Пластмасс сеткі. Так. Міне, листовой сеткілер бар. Мінекей, 1-ге 2, 3-ге 3, 1-ге 1, 5-ге 5 қалыңдықтағы сеткілер.